Rahmat, teşekkür, selamet bulayım. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Oydin hayot live dasturining aziz muxlislari. Bugun 12-sentyabr, dushanba. Bizga chiroyli taronani yosh xonanda ijodkor singlimiz. Ham xonanda, ham sozanda desek bo'ladi. Yodgora G'oyipova yo'llaydilar. Assalomu alaykum. Yodgora, xush kelibsiz studiyamizga. Salomat bo'ling. Nihoyat kuz faslini ham his qila boshladik. Har bir faslni o'z vaqti va gashti bor. Shu jumladan kuz faslini ham. Albatta. Azizlar, mehmonlarimizni tanishtirishda boshlaymiz. Yomg'ir qo'shig'ini taqdim etgan Yodgora G'oyipova O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti talabasi. Yosh bo'lishiga qaramasdan hozirda qo'shiqchilik borasida va qolaversa sozandalikda ham tinim bilmaydigan inson. Hozirda 10dan ortiq sozlarni bemalol, mana shu 10dan ortiq sozlarda kuy chala oladilar. Nasib etsa birozdan so'ng suhbatda buni guvohi bo'lasiz. Siz ham albatta Yodgoraga muxlis bo'lib qolasiz degan umiddamiz. Boshqa mehmonlarimizni ham tanishtirish fursati yetdi. Sport maydonchamizga sog'lomlashtiruvchi mashqlar murabbiyi Dilfuza Ochilovani shogirdlari bilan taklif etganmiz. Ular kayfiyatni ko'taruvchi, tetiklashtiruvchi jismoniy mashqlarni o'rgatish uchun tayyor turishdi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Tashakkur. Xo'p, navbatdagi mehmonimiz terapevt shifokor Shokir Fayziyev bo'ladilar. Ular bilan bo'ladigan suhbatimiz ko'pchilikni tashvishga soladigan muammo, ortiqcha vazn va uning yurak qon tomir tizimlaridagi asoratlari haqida bo'ladi. Assalomu alaykum Shokir aka, xush kelibsiz studiyamizga. Oshxonamizda esa futbloger Abdulaziz Davronov o'zlari ijod qilgan yeguliklar va ularning tayyorlanish usullari haqida gapiradilar. Umid qilamizki, ular sizga manzur bo'ladi va kundalik taomnomangizdan munosib o'rin oladi. Assalomu alaykum. To'g'ri, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Demak, Abdulaziz, jarayonni boshlasangiz ham bo'laveradi. Xudo xolisa keyin birozdan so'ng suhbat qilamiz. Charchamang. Qadrli muxlislar, ko'rib turibsiz, rang-barang qiziqarli sahifalarni hozirlab qo'yganmiz. Faqatgina bir soat vaqt mobaynida biz bilan birga bo'lsangiz bo'ldi. Azizlar, bizni nafaqat telekran orqali, balki ijtimoiy tarmoqlarda ham hozirdan boshlab bemalol tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. YouTube, Facebook, Instagramdan hozirdan tomosha qiling. Demak, yaxshi kayfiyatlab dasturimizni boshlaymiz va navbat e'lonlarga, ana undan so'ng asosiy qismni boshlaymiz. Navbat e'lonlarga. Ayzaroda hayot live dasturi davom etadi. Bizning ilk mehmonlarimiz sog'lomlashtiruvchi mashqlarni taqdim etuvchi murabbiy Dilfuza Ochilova va ularning shogirdlari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Ko'rganimizdan xursandmiz. Sizni ko'rsak bir energiyaga to'lamiz. Chunki o'zingizda shunaqangi energiya tarqaladi. Chunki faol insonsiz. Sog'lom turmush tarzini targ'ib etib kelasiz ayollarimizga, qizlarimizga. Shogirdingizni ham tanishtirib o'tsangiz, Rizoxon. Risolatxon, o'quvchimlar, to'roy davomida men bilan birgalikda mashg'ulotlar bilan bandlar o'zlarini ustida shug'ullanib kelmoqdalar. Sog'liq uchun va tetik o'zlarini tutish uchun hamda yosh bo'lishiga qaramay juda ham Tirishqoq, o'z vaqtida darslarga keladi. Mas'uliyatli, umuman kechga qolmaydilar. Hattoki 10 minut oldinroq darsga. Barakalla. Tayyor bo'l. Bugun ham sizdan vaqtli keldi efirga. Albatta, bugun ham bugun. Salomat bo'ling. O'z vaqtida o'z ishini ustasi. Barakalla. Qoyil qolaman, juda ham yosh bo'lishiga qaramay, necha yoshsiz asal? 15 yosh. Risolatxon. Risolatxon, mana 4 oy davomida shug'ullanib kelyapsiz, to'g'rimi? Qanday natijalar sezdingiz? To'xtang, hozir sizga mikrofon beramiz. Mikrofon gapirasiz, rahmat. Marhamat, Risolatxon, mikrofon gapirasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum. O'zim tetik his qilyapman, Dilfuza opam orqali, Dilfuza opam mashqlari bilan. O'zda o'zgarishlar his qildingiz, to'g'rimi? Kemasizdan oldingi bo'lgan holatlaringiz. Nafaqat tanada, ruhan ham insonda o'zgacha o'zgarishlar bo'ladi. Va bir narsa so'ramoqchiman, nazar. Dilfuza opamni oldilariga kelishda maqsad nima edi? Nima maqsadda keldingiz? Yo, oldin nimadir bezovta qilarmidi, holsiz bo'lib yurarmidingiz, marhamat. O'zimni sog'lom his qilish uchun. Demak, o'zingiz uchun, sog'ligingiz uchun, kelajagingiz uchun tashrif bergan. Ahmadjon, qarang, 15 yoshda sog'liqni birinchi o'rinda qo'ydilar. Bu juda ham katta yutuq aslida. To'ppa to'g'ri. Avvalo, yana bir bor qaytarib aytaman, ota-onalarimizga katta rahmat. Ularning oyijonlari juda ham nima deydi, bolajonim o'zini chiroyli va sog'lom qomat egasi bo'lish uchun ham, bo'ylari o'sish uchun ham o'z vaqtida farzandga e'tiborlilik dedi, juda ham. E'tibor farzandga juda ham kuchli.
Ulaga ham katta rahmat deb qo'yamiz. Sog' bo'lsinlar. Va yana bir narsa, Dilfuzapa hozirgi kunda hozir mehmonimizdan so'ramoqchimanki, o'smir yoshdagi insonlarda ham shu ortiqcha vazn kuzatilyapti-da. Albatta. Bu o'quvchingizda ham bo'lganmi shunaqa holat? Ozdingizmi mana shu Dilfuzapa meni xatlagandan keyin yo sizga ozish emas, faqat sog'lamlashtirish uchun? Sog'lamlashtirish. Demak, sizda ortiqcha vazn bo'lmagan-a? Yo'q, bo'lmagan. Bo'ylarini o'stirish uchun ham juda foydali. Har doim kelgan o'quvchilarimga aytaman, albatta suzishga va sog'lomlashtirish mashg'ulotlari bilan band bo'lsanglar, o'zingizni yanada sog'lom va tetik tutib yurasizlar. Juda yaxshi. Rahmat. Endi menimcha kirish qilib oldik, ha, dasturimizga. Yana bir savol berasam maylimi? Marhamat. Mana shunday chiroyli kayfiyatda, chiroyli musiqalar ostida, taronalar ostida ertalabdan mashqlar qilishni afzallik tomonliklar, afzal tomonlarini sanab o'tsangiz. Albatta inson o'zini birinchi bo'lib men oynaga qarab o'zimni yaxshi ko'raman. Bugun shu o'zimni kayfiyatimni ko'tarish uchun deb albatta turgan zog'otni bir xil choy ichib olib mashg'ulotni bajarishadi. A kimdir esa turgan joyidan oynaga qaraydi-da o'ziga bir foydali mashqlar bilan kayfiyatni ko'tarman bugun. O'zimni kayfiyatimni ko'tar, mashqlarni bajarib, olg'a deydi. Albatta, ishga sho'ng'iyman deydi, olg'ani birinchi kayfiyatni va energiyani ko'tarib olish kerak. Keling endi, menimcha ko'p gapirgandan ko'ra maqsadga o'tish kerak va ayniqsa ko'p eshitgandan ko'ra ko'rgan yaxshi. Albatta. Shunday ekan, marhamat biz rejissyorlarimizdan ovoz rejissyorlarini iltimos qilamiz. Chiroyli musiqa qo'yib bersalar, yomon harakatlar. Biz bilan birgalikda mashqlar. Albatta, tomoshabinlar ham birgalikda qaytarishini biz iltimos qilamiz. Mushaklarimizga ham, onaxonlarimizga ham. Yelka va umurtqa pog'ona uchun ham juda foydali ekan. To'g'ri, to'g'ri. Bu necha qayta bajarish kerak? Bu mashqni 10 marta va 3 qayta bajarsangiz 30 marta bo'ladi. Tushunarli. Navbatdagisi? Navbatda ikkinchisi. Bu kuraklar uchun. Bu mashqlarni bajarayotganingizda albatta mushaklarimiz tortilgan bo'ladi, qorin qismlari ham, g'o'dalarimizni ham, bo'yin qismlarimizni ham ko'targan holatda bajarishimiz shart. Shunaqa chiroyli mashq bilan shug'ullanyaptilarki, to'g'risi men ham o'zim bajarayotgan kelib qoldim. Bo'ldi, keyingi safarga sport kiyimida kelasiz. Sport kiyimida kelasiz, birgalikda bajarib ko'rasiz. Albatta, oyoq harakatlari ham juda foydali mushaklarimizga, qon aylanishlarga, o'zimizni qomatlarimizni tik tutishga ham foydali. Negadir bugun hayajonlanmayman. Nimaga? Hayajonlanmayman. Har bir mashqimizni bajarayotganimizda tizza bo'g'imlari ham tortilgan bo'ladi. 10 oyog'imizni 10 marta bajarib bo'lgandan keyin ana endi chap oyog'ni ham harakatlantiramiz. Qani ketdik. Mana shu mashq disk churrasi bilan og'irgan insonlar uchun ham juda ham foydali. Albatta, oyoqdagi tomirlar juda ham yaxshi tortilar ekan. Musiqa bilan bajargan insonga yana ham bir kayfiyat, ruhiyatini ko'taradi, to'g'rimi? Albatta. Ana endi siz harakat qilasiz. Tezroq. Harakatlarimizni bajarishdan oldin har doimgidek aytib o'taman. Bu mashqimiz mana turgan zog'otni kimdir turishga sal erinadi. Ana o'shanda o'zimizni yo'q, men mashqlarni bajarib, badan tarbiyasini bajarib, keyin
harakat qilib tursa bo'ladi. Aytmoqchi, uyg'ondi, hali o'rnidan turmadi. Yotgan holatda birinchi bajarib tetiklash olish kerak. Shunaqami? Albatta, shunday qilsa ham bo'ladi. Tizzalarimiz chap, tizzalarimiz o'rilgan. Ana endi bu mashqimizni nima uchun ko'rsatib o'tyapman? Ko'pchilik yana qaytarib aytaman, turgan joydan erinadi. Yo'q, turmayman, uxlayman tur. Yo'q. Men mashqlarni bajarib o'zimga harakat lar bilan turaman deb o'ziga so'z beradi ko'pchilik ayollarimizga tavsiya qilib qolamiz. Albatta, o'n oyog'imiz bilan ketdik. Bir. Boshingizni ham. Bosh. Bir. Bosh, bosh ham. Ham bosh bu mashq bajaruvli. Bu mashqimizni umurtqa pog'onalariga ham foydali va qorin qismlariga, ichaklarimizga ham foydali. Ko'pchilik ayollarimizda nima muammo? Qorin muammosi. Aynan shu mashqni 10 marta bajarib bo'lib, ozginagina dam olib, yana 10 marta 3 qayta bajarish kerak. 3 qaytadan bajarish shart. Har qaytaring. Tezroq bir. Tezroq balam. Mashqni to'g'ri bajargan maqsadga muvofiq, to'g'rimi? Albatta. Chala bajargandan, xato bajargandan ko'ra har bir mashqni bajarayotganingizda tizza bo'g'imlar, oyoq uchlari tortilgan bo'ladi va qo'llarimizni ham tirsaklar ham tortilgan bo'ladi. Tizza bo'g'iniga qarab turishimiz shart. Ana shunda umurtqa pog'onasi ham ishlay boshlaydi. Astraxan roz kasalliklaridan xalos bo'lishadi. Ko'pchilik tuz, yog' va o'sha kasallikka uchramaydi ham. Uchramaydi ham. Albatta, har bir mashqni o'z vaqtida bajarib turish kerak. Ko'pchilik o'zini yaxshi ko'rish kerak. Ana endi chap oyoq, ketdi tezroq. Ketdi. To'xtamang. Bir. Demak, 10 martadan 3 qayta bajarish kerak. 3 qaytadan bajarish shart. Yaxshi. Mashqni bajarayotganda har doim unutish kerak emas. Qorin qismlari, tizza bo'g'imlar, tirsaklar, barmoq uchlari ham tortilib turganda ana shunda foydasiga ega bo'lasiz. Tushunarli. Umurtqa pog'onalari ham tortilgan bo'lish. Oxirjon, bilasizmi, umuman sport bilan shug'ullanishning foydasi juda ham ko'p. Nafaqat tana uchun, balki stresslardan xalos bo'lish uchun. To'ppa to'g'ri. Ana shuning uchun ham sport bilan albatta shug'ullanish kerak. Negativ energiyalarni aynan sportda chiqazib yuborish mumkin. Juda ham to'g'ri. Yaxshi. Rahmat, Dilfuza opa. Bo'ladi, yetarli. Bugungi mashqlarimiz ana shulardan iborat edi, azizlarimiz. Rahmat. O'z vaqtida o'zingizga qarab, o'zingizga e'tiborda bo'lib yurishingizni tavsiya qilib qolamiz. Tashakkur, Dilfuza opa. Xursand bo'ldik. Kelganingiz uchun rahmat. Va o'quvchingizga ham rahmat deymiz. Salomat bo'lsinlar. Xudo xolasa ayollarimizni, qizlarimizni go'zalligini yanada chiroyli qilishda, sog'lomligini mustahkam qilishda siz charchamang. Nasib etsa navbatdagi dasturlarda sizni kutib qolamiz. O'zingizga ehtiyot qiling. Tashrif berganingiz uchun taklif qilganimiz uchun. Endi to'xtating. Kun tilaklari to'g'ridagi kameraga, tomoshabinlarga niyatlar, kun tilaklari. Rahmat. Azizlarimiz, hamisha sog'lom bo'linglar va sizlarga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Omad, yana bir bor omad. Risolatxon singlimizga ham rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Yaxshi o'rgansiz, keyingi dasturga o'zingiz chaqiramiz, o'zingiz o'rgatib ketasiz, xudo xolasa. Ustoz vaqti bo'lmay qolsa. Salomat bo'ling. Rahmat katta. Rahmat. Azizlar, endi navbat qisqa tanaffusga, bizdan yiroqlashmang. Uzoqlashmang. Azizlar, Oydin hayot live dasturi davom etadi. Bizning navbatdagi mehmonimiz shifokor terapevt Shokir Fayzi bo'ladilar. Mavzuimiz dolzarb ortiqcha vaznning yurak qon tomir tizimiga ta'siri haqida bo'ladi. Assalomu alaykum Shokir aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum Shokir aka, xush kelibsiz. Umuman olganda semizlikni ba'zilar kasallik deyishdi, ba'zilar fiziologik holat deyishadi. Semizlik o'zi nima? Semizlik bu ortiqcha tana vazn, yog'lar almashinuvi natijasida kelib chiqadigan yuqumli bo'lmagan kasallik. Oxirgi 50 yil ichida butun dunyo bo'yicha keng tarqalayotganligi sababli Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti buni pandemiya ko'rinishida ta'riflaydi. Birgina Amerika Qo'shma Shtatlarini statistik ma'lumotini oladigan bo'lsak, 36% aholisi semizlikdan aziyat chekadi. Afsuski, bu ko'rsatkich bizning yurtimizda ham tobora ortib bormoqda. Bunga sabab noto'g'ri turmush tarzi, kam harakatlilik,
sport bilan shug'ullanmaslik, noto'g'ri ovqatlanishlik, zararli odatlar va nasliy moyillik yotadi. Demak, nasliy moyillik ham bunga sabab bo'lishi mumkin. Nasliy moyillik sabab bo'lishi mumkin. Aha, yaxshi. Semizlik asosan bir o'zi namoyon bo'lmaydi. Bu buning ortidan bir nechta kasalliklarni ham sababchi bo'ladi. Bu yurak-qon tomir kasalliklari, gepatobiliar tizim deydi, jigar va o't yo'llar kasalliklariga, oshqozon ichak tizimi kasalliklariga va nerv tizimi kasalliklariga va balog'at yoshida agar semizlik bo'ladigan bo'lsa, bu reproduktologik o'sha jinsiy tizim kasalliklari, bepushtliklarga ham sabab bo'lishi mumkin. Tushunarli. Shokir aka, mana shu semizlik, ortiqcha vazinlik yurak qon tomir tizimiga qanday ta'sir ko'rsatadi va uni asoratlari qanaqa bo'ladi? Biz yuqorida ta'kidlab o'tdik, semizlik bu yog'lar almashinuvi buzilishi natijasida kelib chiqadigan kasallik dedik. Qonda agar yog'larning miqdori oshishi, bu medisinada gipirlipidemiya deyiladi. Ya'ni qonning tarkibida yog'lar ko'payib ketishi. Yog'lar ko'payishi natijasida qon tomirlarimiz devorida yog'lar cho'ka boshlaydi. Bu natijada qon tomirlar devorida mana bu ko'rinishda yog'lar yig'iladi. Buning nomi ateroskleroz kasalligi deyiladi. Natijada qon tomir spazm holatda bo'ladi, mana bunaqa kichraygan holatda va qonning erkin harakatlanishiga to'sqinlik qiladi. Natijada surunkali ravishda qon bosimi oshishi, ya'ni gipertoniya kasalligi, ateroskleroz kasalligi, yurakning ishemik kasalliklariga sabab bo'ladi. Doimiy ravishda qon bosimi oshib, doimiy tabletkalar, qon bosimini tushiruvchi tabletkalar ichib yurishga majbur bo'ladi. Buning sababi o'sha semizlik hisoblanadi. Birinchi o'rinda semizlikni bartaraf qilinsa, qon tomiridagi uchraydigan muammolarni asosiy sababi bartaraf qilingan bo'ladi. Qo'shilaman, Oxunjon, bizni bir qarindoshimiz shu sabab ham 20 kilo ozdilar, qon bosimi har kun oshardi, undan tashqari qandli diabetga uchragan edilar, mana shu barcha muammolar bartaraf etildi, ishonasizmi? Shu uchun ham albatta ozish kerak. To'ppa-to'g'ri. Xo'p, bu holatlarda nima qilish kerak? Tavsiyalar. Shokir aka, umuman semiz, mana shu muammodan qiynalayotgan insonlarga tez va oson ozish yo'llari, usullari haqida maslahat bersangiz. Shifokor sifatida shuni tavsiya qilaman. Birinchi, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yish kerak. Sog'lom turmush tarzi deganda nima? Uxlash, dam olish soatlari 8 soatdan kam bo'lmasligi kerak va undan oshib ketmasligi kerak. Ichida uxlashimiz kerak, shuni ham aytish kerak, Shokir aka. Nahotki bu shunchalar muhim bo'lsa. Vaqtli uxlab, 10 da uxlab, sochin ertalab 6 da turish kerak va sport bilan muntazam shug'ullanish kerak. Yoshi katta otaxonlarimiz, onaxonlarimiz bo'lsa, sport bilan shug'ullanish doimiy ular uchun nagruzka bo'lishligi mumkin. Shuning uchun ular yurish mashqlari ertalab va kechki paytda yurish 500 metr, 1 kilometr sekin astalik bilan yurish mashqlarini bajarsa ham o'sha semizlikni, ortiqcha tana vaznini oldini oladi va semirib ketishi, o'sha yog'lar almashinuvini oldini oladi. O'zi yog'lar parchalanishidan organizmga kuchli energiya chiqadi. Yog'lar parchalanadi. Agar parchalanmasa, biz sport bilan shug'ullanmasak, kundalik o'sha kiradigan kaloriya, sarflanadigan kaloriyadan ko'p bo'lsa, organizmga ortiqcha yog'lar yig'ila boshlaydi. Semizlikning birinchi etabi shu kam harakatlik hisoblanadi. Va to'g'ri turmush tarzini yo'lga qo'ygan holatda zararli odatlardan voz kechish, bu spirtli ichimliklar bo'lishi mumkin, tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish mumkin, ulardan voz kechishlik va har xil emotsional stress holatlariga tushib qoladi odamlar, shu holatlardan tez va oson chiqish bu semirib ketishni, ortiqcha tana vaznini yig'ishni oldini oladi. Tushunarli. Shokir aka, umuman olganda siz bizni ko'rsatuvni, ya'ni Oydin hayot live dasturini targ'ibotini, mavzularini qo'llab-quvvatlar ekansiz. Chunki biz xalqimizga sog'lom turmush tarzini targ'ib etib boramiz siz kabi mutaxassislarning qiziqarli, foydali maslahatlari bilan. Demak, siz ham biz tarafda ekansiz, to'g'rimi? Yuqorida juda xursand bo'ldim. Hozirgi qizlarimizga rahmat. Sport mashqlarini, yengil gimnastik mashqlarini ko'rsatdi. Buni o'sha teletomoshabinlarimizga har kun ertalab va kechki payt mana shunaqa yengil sport mashqlari bilan shug'ullanib turishlikni shifokor sifatida tavsiya qilaman. Albatta. Va har bir inson o'zini tana vaznini va o'zini sog'ligi uchun o'zi javobgar, o'zi kontrol qilish kerak. To'ppa-to'g'ri. Salomat bo'ling. Demak, yana bir narsaga, ortiqcha vaznda gap ketganda, taroziga tortilib ham turishimiz kerak, to'g'rimi? Ya'ni o'zimizda vaznimizni o'lchab turishimiz kerak. Masalan, men 1 metr 75 santimetr bo'yim. Meni vaznim qancha bo'lishi kerak?
Vazniz 60-62 kilo bo'lsa siz uchun normal vazn hisoblanadi. Bu tana vazni indeksi bor. Bu o'sha jadval asosida ko'rsatilgan. Agar bo'y uzunligi 1.65 bo'ladigan bo'lsa, tana vazni 60-62 kilo bo'lsa. Men 75man. Demak, sizda semizlikning birinchi boshlanish alomatlari bor. Agar yo'q, bu ham 1.75. Menda shunda siz aytayapsiz, 65 bo'lsa 62 kg bo'lish kerak deyapsiz, to'g'rimi? 60-62 kg bo'lishi kerak. 1.75 bo'lsa 70 kg qanaqa yaxshi vazn hisoblanadi? 70 kg bo'lishingiz kerak. Yaxshi vazn bo'ladi, to'g'rimi? Ha, unda men to'g'ri ekan ma'lumotim. Menimcha o'sha qolib qoldi. Masalan, ta'kidlab o'tsam maylimi? Hozirgi kunda Instagram olamida umuman ijtimoiy tarmoqlarda ozish uchun turli xil sinovdan o'tmagan tabletkalarni, har xil narsalarni tavsiya qilishadi. Mana shularga ham chek qo'yinglar. Albatta, mana shifokorimiz maslahatiga binoan sog'lom ozish, sport va to'g'ri taomlanishni tavsiya etamiz. E'tiborli bo'linglar. Albatta, Shokir aka, sizga rahmat deymiz ma'lumotlar uchun. Endi biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Oydin hayot. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Bizning navbatdagi mehmonimiz hali dastur avvalida chiroyli qo'shiqlar bizga taqdim etdilar. O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti talabasi Yodgora G'oyibovadir. Yodgora, yana bir bor xush kelibsiz tayamizga. Rahmat. Salomat. Xush kelibsiz Yodgoraxon. Bilishimizcha siz 10 dan ortiq zarbiy cholg'ular va undan tashqari torli asboblarda kuylar chalishni bilar ekansiz. Bularni qayerdan o'rgandingiz? Qachondan bunga qiziqishingiz? Nima sabab bo'ldi? Shartmi dedi? Shu yoshligimdan o'z san'atga qiziqish bo'lgan. Uyda ham tarona olib, oynaga qarab ashyo qilardim. Menimcha ko'plarga tanish bu holat. Menga ham hattoki ashyo etib, telefondan qo'yib qo'yardim deb, bu yerda o'zim etib, o'zim aytayotgandim. Keyin madaniyat kollejiga kirdim. U yerda ustozlardan o'rgandik. Dutor, birinchi dutor o'rgandim. Keyin har xil doirada dars olganman azgina. Keyin tablaga qiziqish uyg'onib ketdi. Uni ham o'rganishga harakat qildim. Bir ikkita endi doira o'rgangandan keyin bari usulni his qila olasiz. Unchalik ham qiyin bo'lmaydi. Asosiysi suxda gap. Sux yaxshi bo'lsa, zarbli cholg'uda bittasini chal olsangiz, qolganini ham davom ettirib ketish mumkin. To'g'ri. Sux yaxshi bo'lsa, u yog'ini chalib keta olasiz bemalol. Shu bilan internetdan ko'p ustozlarni chalganini ko'rdim-da, o'shundan o'rgandim. Shundan o'rgandim. Ijtimoiy tarmoqlardan o'rgandingiz. Ha, internetdan o'rgandim. Ana xolos. Yo'q, sir bo'lmasa nechta soz chala olasiz hozir? Hozir 12 ta bo'lsa kerak. 12 ta soz bemalol chalib yura olasiz, to'g'rimi? Hozir bu yerga endi qadrli teledomoshalar, axir berasiz, bu yerda tabla, dovul cholg'usi va hozir sizlarga ko'rinmayapti, yana bitta cholg'umiz bor, o'zimizning milliy chanqovuz cholg'usi. Keling, shu chanqovuzda bizga bir kuy chalib bersangiz. Yodgora, maylimi? Mayli. Qani, qarang, chanqovuz ham bari ohangi boshqacha. Marhamat. Rahmat. Chanqovuzni ochiqini aytaman, kuy chalish juda ham qiyin, chunki biz Navro'z tadbirlarida Surxondaryodan kelgan momolarimiz oldiga borardik-da, ular birpasda chiroyli kuy chalib berardi. Biz keling, biz ham bir chalib ko'raylik, rosa harakat qilardik, o'xshamasdi. Buni siri qiyin, ochiqini aytish kerak, chanqovuzni uncha-muncha odam chala olmaydi, qiyin narsa. Qachon o'rgandingiz bu chanqovuzni? Buni kollej paytida o'rganganman, ustozdan o'rganganman. Birinchi uni chalayotganda endi baribir mani lablar yorilib ketardi. Keyin baribir qunt qilib o'rganaman deb konkursga tayyorlanishim kerak bo'lgan, respublika konkursida u yerda qatnashib, keyin grant asosida o'qishga kirganman. Bu odatdagi chanqovuzlardan sal boshqacharoqgina, men ko'rganman. Ha, buni Rossiyadan olib keltirishgan. Qayerdan? Rossiyadan olib keltirishgan buni. O'sha ustoz o'zlari nima qilganlar, keyin sotib olganman buni. Bu boshqacharog'i. U siz aytayotganingiz unisi ham bor, lekin unda juda qiyinroq chalish. Unda qiyinroq. Unda salon soroq. Unga qaraganda. Tushunarli. Endi yana bitta narsa, mana shu bizni studiyamizdagi bor narsalar albatta ishlash kerak, bu bekorga kelmadi. Yana bir kere siz bir iqtidoringizga biz nima deydi, guvoh bo'lishimiz kerak, ayniqsa tomoshabinlarimizga. Bizga nomer tayyorlab kelgansiz. Albatta. Keling, mana shu tablada, dovulda bir chiroyli kuy, sho'xcham bo'lsa yana ham xursand bo'lardik. Bo'ladimi? Jonli azizlar, bu hech qanaqa bir fonogramma emas. Hozir baho beramiz Yodgoraning talantiga. Marhamat. Thank you.
yerlik, maşık çalışan bir yan. Hamına koyuyorsun. Rahmat. Hayır, rahmat. Sağ olun. Bunu çalış biraz, değil mi? Qiyiroq. Mayli mi? Ben ozgina çalışsam kerak mi? Harakat qilib ijozat bersangiz. Sal qiyiroq, lekin harakat qilib ko'ramiz. Men ham doira çalışı bilaman-da, sal jaz zo'r emas u. Salomat bo'ling, rahmat. Yodgora sizga rahmat, sog' bo'ling. Endi Yodgora, men ozgina bo'lsa ham sizni taniyman, yaxshi bilaman. Mana shu san'atda sizni yaxshi qo'llab keladigan insonlaringiz bor. Keling, fursatida ularni ham aytib o'tsangiz. Birinchi o'rinda meni qo'llab keladigan insonlar bu men oilam, oilamdan tashqari onam. Aha, mana onajoningiz ham bugun studiyada. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Salomat bo'ling. Sizni qo'llab keladigan insoningiz omon bo'lsinlar baxtingizga. Keling, mana shu endi yana bir narsaga to'xtalib o'taylik. Qo'shiqlar mavzusi qolib ketdi. Mana shu qo'shiqlar aytishni qachondan boshlagansiz? Shular haqida ham ozgina to'xtalib o'taylik, keling. Qo'shiq aytishga san'at sohasiga 12 yoshdan kirib kelganman. Birinchi aktyorlik mahorat kursiga borganman. Aha. O'tda keyin bir inson bilan tanishib qolganmiz. She'r yozib beraman deganlar, keyin kompozitorga borib biz uni ashulaga bastalattirganmiz. Birinchi qo'shig'im Jannatim onam degan qo'shig'im bo'lgan. Ha, qarang, ona haqida. Ona haqida qo'shig'im bo'lgan. Keyin undan keyin shu bilan davom etib ketgan san'at. Asosiysi birinchi qiyinchiliklar bo'ladi. Keyin ozmi ko'pmi odamlar tanishi boshlagan. Shunaqa qilib. Yodgora, sizni bir nechta mualliflik qo'shiqlaringiz ham bor, to'g'rimi? Nechta hozirda repertuaringizda? Hozirda 6 ta. 6 ta mualliflik qo'shig'ingiz bor. Uni endi nima deydi, tomoshabinlarga ko'proq taqdim etish kerak, targ'ib etish kerak, chunki sizni ovozingiz bo'lak, yo'nalishingiz bo'lak, sizni ham ancha muxlislaringiz bor, Instagram ijtimoiy tarmog'ida faolsiz. Ularga ham taqdim etib qolaversa, muxlislar safini kengaytirish kerak. Va endi fursatida mana onajoningizga rahmat deyishingiz mumkin. O'ziga xos bugungacha kamol topganingiz nasib etsa, bundan keyin ham sizni ravnaqingiz uchun, kamol uchun onajoningiz xizmat qiladilar. O'ziga xos minnatdorchilik bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Marhamat. Eng asosiysi meni qo'llab kelayotganlar uchun kattakon rahmat. Men buni o'zingiz ham guvoh bo'lgansiz. Birga yuramiz har doim. Qatta bo'lmasa, syomkaga, xizmatlarga borsak ham har doim birga boramiz. Shuning uchun rahmat deb qolaman. Meni qo'llab-quvvatlab kelishayotgani uchun. Bir xillarda endi qarshiliklar bo'ladi, asosiy san'at sohasida. Shuning uchun meni boshda tushunishmaganda tushuntirganman, shunaqa yaxshi bo'ladi, xudo xolasa deb. Keyin o'zim olib yuraman deb. Shu kungacha keldik, xudo xolasa. Shu fursatdan foydalanib, men ham onajoningizga katta rahmat aytmoqchiman. Mana shunday chiroyli, latofatli, iqtidorli va eng muhimi tarbiyali qizni tarbiyalab o'stirganingiz uchun. To'g'risi havas qildim. O'zimda qiz farzand yo'q. Hozir qarab turib, shu qadar go'zal qiz menga ham nasib qilsin deb niyat qildim. Yaxshi niyat. Ko'rdingizmi? Qarab turibman, shunaqangi mehr ko'zlari bilan farzandingizga qarayapsiz. To'g'risi haqiqiy ona, haqiqiy motivator sizga rahmat. Albatta, salomat bo'ling.
ziyoda bo'lsin. Mana shunday tarbiyali farzandni kamol toptirayotganingiz uchun sizga rahmat deymiz. Endi Yodgora, sizga rahmat. Tirib tinchimay. Hozir Yodgora endi institutda tahsil olyapti. Darslariga ulgurish kerak, lekin onajon ashulasini hozir ijro qilib, tabrik sifatida va dunyodagi va qolaversa yurtimizdagi jamiki onalar uchun mana shu qo'shni taqdim qilasiz degan umiddamiz. Kelishdik-a? Marhamat. Birgalikda tinglaymiz. Yodgoraxon, salomat bo'ling, omon bo'ling, ijodingizga rivoj tilab qolamiz. Baxtingizga, onajoningiz ham sog' bo'lsin, salomat bo'lsinlar. Farzandini ozgina bo'lsa ham yutuqlarini ko'rgan ona haqiqatda baxtli inson hisoblanadi. Salomat bo'lsinlar, onajon salomat bo'ling. Sizga ham rahmat deymiz. Qisqa tanaffusga o'tishdan oldin bitta onalar haqida kelib qoldi-da endi ijodkorimiz. Yuqiyapti. Har kim so'zlar ekan dilida borin, so'lim bahorni-yu sevikli yorin. Menchi qarz bilarman har inson uchun ta'rifin bitmoqlik onai zorin ona ona xudo yanglig tabarruk bir zot onadan boshlanar zaminda hayot ona jonlarimiz omon bo'lsin tomosha qilishda davom eting qisqa tanaffus azizlar mana biz dasturimiz avvalda sport maydonchasida salomlashtirish mashqlarini bajardik
chiroyli qo'shiqlar eshitib ruhiyatimizni ko'tardik. Yurak qon tomirlari xastaliklari bo'yicha tavsiyalarni oldik. Ana endi yana bir sog'lomlikni baxsh etuvchi to'g'ri ovqatlanish borasida oshxonada biz doim xo'p maslahatlar berib boramiz oshpazlarimiz bilan, mutaxassislarimiz bilan. Abdulaziz Davronov, assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Xo'sh, nimalarni ijod qildingiz biz siz oldingizga kelganimizcha? Bugungi ko'rsatuvimizga men o'sha mol go'shtidan kichik shakldagi shashliklarimizni taqdim etdim. Kaboblar, ha, bu aynan o'sha sportchilarga, ya'ni yog' to'plamoqchi bo'lgan insonlar uchun ham aynan qulay ovqat hisoblanadi. Ikkinchi kichik shakldagi shashliklarimiz bo'lsa, bu aynan parhez tutmoqchi bo'lgan insonlar, aynan ayollarimiz uchun tayyorlangan shashliklar hisoblanadi. Sizga ekan. Xo'p, tayyorlanish qanaqa bo'ladi? Uy sharoitida tayyorlanadi? Tayyorlansa bo'ladi albatta. Buning uchun bizga kerak bo'ladi. O'sha mol go'shtini kichik shaklda, to'rtburchak shaklda to'g'rab olamiz va qizib turgan tovomizga o'sha shashliklarni siqib ko'rgan holda kabob deya qoling. Kabob, kaboblarimizni siqib ko'rgan holda qizitirib maydalovka qilamiz, qilamiz. O'shani yedingiz nima? Chunki go'sht yengil pishishiga. Biz uchun bunga kerak bo'ladi. Kivi kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda chunki go'shtimiz yumshashligi uchun kivi qo'shdim men. Bu bunda ham bor. Yana piyoz va qizil paprikamizni qo'shamiz, murch va ozgina tuz. Tabga ko'ra solamiz. Ziralar solinmaydi. Yo'q, zira solmagan. Qani, qancha vaqt turish kerak o'sha marinovka qilingan? Masalan, uy sharoitida o'zim ham kabob tayyorlaymanda, kivini o'sha siqib suvini nima qilamiz yoki to'g'rab aralashtiramiz. Agar mabodo ko'p qolib ketadigan bo'lsa, go'shimiz titilib ketadi. Titilib qoladi. Shunga qancha vaqt turish kerak? 2 soat. 2 soat. 2 soatda oshmasligi kerak. Shunaqa. Aha, tushunarli. Yaxshi. Demak, keyin siqlarga tortib, uni tabada pishirasiz? Tabada pishirdim. Tabada pishirsa bo'lar ekan. Uy sharoitida bemalol kabob tayyorlasak bo'lar ekan. Bemalol. Nima deydi? Ko'p qavatli uyda turadigan insonlar bemalol tayyorlasa bo'ladi. Aynan to'g'ri. Keyingisi bu bizga o'sha sabzavotlarimiz kerak bo'ladi. Bunda ishlatganman men baqlajon va bulg'or qalampirlari bor. Piyoz bor va cherri pomidorlarini ishlatganman. Ikkinchi siximizdagi narsalar bo'lsa, bu qo'ziqorin bo'ladi, ya'ni gribi deyiladi, champinyon. O'zi yeb ko'rishim kerak ekan, uzr. Albatta, yeb ko'ring. Endi mana shu haqida ham, ichimlik haqida ham aytib bersangiz. Ichimligimizga men qo'shganman, choyimiz karkade choy degan choy bo'ladi. Karkadedan tayyorladingiz. Karkadedan tayyorlangan choy. Va mevalarimizdan bu yoqda bor, apelsin bor, qizil olmamizdan bor va ozgina tabga ko'ra yalpiz soldim. Chunki o'sha sharbatimizga o'zgacha ta'm berishligi uchun. Eng muhim savol shu yerda, uzr. Ha, deyman, ha, gapiring, gapiring. Men ham uyda karkade tayyorlayman, karkadeli choy, ammo negadir meni karkadeyimda azroq nordon maza bor. Bunga nima sabab? Yoki men ko'p solib yuboramanmi? Balki limonni ko'proq qo'shgan bo'lishi mumkin. Limon sababa, demak, karkadeydan emas. Yo'q. Ha, bo'ldi. Eng muhim kerakli. Bitta narsada tomoshabinlarimiz hayratda qolganidek, sanchiq turganda nega qo'l bilan yeyapti? Noto'g'ri tushunmanglar, rosa olinmadi. Chunki ayrim kinolarimiz bor, eski kinolarimizda shunaqa odam havasini keltirib yeydi kabobni. Shunga o'sha holat esimga tushib ketdi, noto'g'ri tushunmaysizlar. O'zimizni o'zbekona joylari ishtima qilmaydi, Oxunjon. Juda ham mazali. Uyda qo'lda yeymiz. Zo'r bo'pti, men ochiqni aytaman. Birinchi bahoyim. Endi mana yana bir muhim savollardan doim menga qiziqdi mana shu holat. Bemalol, bemalol. Siz yeb turing, xo'p. Mana siz taom tayyorlaysiz, uni taqdim etasiz, ammo xo'randalarni qo'ynidan joy olish har doim ham oson bo'lmaydi. Mana shu haqida tajribangizdan kelib chiqib gapirib bersangiz. Shunda vaziyatda nima qilasiz? Qanday o'zingizni ushlaysiz? Vaziyatga tushmaslik uchun birinchi o'rinda o'sha har bir taomga birinchi mehr berilishi kerak, chunki o'sha mijozga yetib borguncha bu yaxshi ko'rinishi bo'yicha, mazasi bo'yicha, ya'niki o'sha vaziyatga tushmaslik uchun ko'proq yaxshi tayyorlangan bo'lishligi uchun harakat qilamiz birinchi o'rinda. Hozir bitta narsada albatta birinchi o'rinda oshpazimiz ham professional bo'lishi kerak, haqiqatda o'sha o'zi yeydigan qilib, o'zi qanaqa didi nozik bo'lsa, xuddi kelgan xo'randani ham shunaqa tasavvur qila olish kerak va mas'uliyat bilan tayyorlash kerak. Men talabalik paytlarimda o'zim restoranlarda to'g'ri ishlaganman, ochiqni aytaman. Ofitsiant bo'lib ishlaganman. O'shanda oshpazlar rahmatni ham eshitardi, yoki sal noto'g'ri chiqqan bo'lsa gapni ham eshitardi. Haqiqatda mas'uliyat birinchi o'rinda kim tayyorladi buni? Oshpazni kim chaqirib yoqdi? Zo'r bo'lsa ham bir xilda qo'rqitardida kelgan mijozlar. Qani tayyorlanmayapti, chaqirib yoqa deb turib, jahl bilan chaqirardida keyin. Oshpaz bor. Qarang, oshpaz ham deb chiqardi. Xursand bo'lib ketardi. Aksincha maqtab yuboradi.
Bu o'sha maqtaganda o'zingizda qanaqa his qilasiz? Shunaqa holatlar ham bo'lganmi sizda? Bo'ladi, albatta. Bo'ladi-a? Bunaqa rag'batlarni ham tez-tez eshitib turamiz. Biz restoranimizda ham juda rag'batlar eshitgan vaqtingiz menimcha shu kasbni tanlaganingizdan juda xursand bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Har bitta ishda maqtov bo'lmasa juda ham qiyin bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Abdulaziz, necha yildan beri shug'ullanyapsiz? Qachon kirib keldingiz bu yo'nalishga? Ustozlar kim? 2 yildan beri shug'ullanaman soha bo'yicha. Ustozlarim Abdusattor aka va Muhiddin akalardan ta'lim olganman. Yaxshi. Shu darajaga yetgunimcha ular ko'p xizmat qilganlar. Ular ham dasturimizda mehmon bo'lgan. Abdusattor aka ham adashmasam, Muhiddin ko'p keladilar, oilasi bilan ham kelib, o'zlarining chiroyli taomlarini taqdim etib ketadilar. Hozirgacha nechta taommi, necha xil davlatdagi millat taomlari bilasiz? Qiziqqanmisiz boshqa Yevropa taomlari, turk taomlari? Albatta, 50 ga yaqin taomlarni bilaman. 50 ga yaqin. O'zimizning milliy taomlarini ham? Albatta. Yaxshi pishirasiz. Yaxshi pishiraman. Oshlarni. Aha. Shunday. Yaxshi. Xo'p, endi har bir sohada bir o'ziga xos rivojlanish bo'ladi, bir rejalar bo'ladi. Sizning o'zingizning rejangiz qanaqa, masalan, shu yo'nalishda? Bu yo'nalish bo'yicha xudo xolisa mana hozirdan harakatni boshlaganman. Chet el davlatlarida tajribamni oshirib, O'zbekistonga qaytganda o'sha chet eldagi taomlarni O'zbekiston oshxonalarida ko'rishga, ya'ni sizlarni yaxshi. Hozir qarangda, masalan, biz bu yerda ko'rdingiz san'atkorlarda va qolaversa birinchi sog'lom turmush tarzini targ'ib qiluvchi mashqlar taqdim etildi. Ular kuylardan ilhom oladi. Oshpazlar ham shunaqa odat bor, masalan, kuy eshitib ovqat tayyorlash, qanaqadir qo'shiq eshitganda bir ilhom kelishi. Siz ham shunaqa narsalar bormi? Albatta, musiqalardan ham ilhom olamiz va boya aytib o'tganingizdek, rag'batlar birinchi o'rinda esimizda turadi. Shuning uchun harakat qilamiz ham. Sho'xcham, musiqa eshitsangiz nima taom tayyorlaysiz, masalan? Chunki tempni ham tezlashtirib yuboradi-da. Kamida osh bo'lsa kerak. Nima tayyorlaysiz, masalan? Men o'zimda spagetti bo'ladi ko'pincha. Spagetti bo'ladi. O'z yaxshi ko'rgan ovqatingiz nima? Albatta osh. Oshni yaxshi ko'rasiz. Necha xil osh damlash bilasiz? 3 xil. 3 xil? 3 xil. Xo'p, choyxona? Choyxona palov. To'y? To'y oshi va yana 3-chisi Samarqandcha. Samarqandcha. Samarqandcha oshi. Zig'ir oshmi endi shunda? Samarqandcha zig'ir oshi yaxshi ko'radi, zig'irdan tayyorlashadi. Shunaqa. O'zingiz o'ylab topgan bir antiqa taomingiz ham bormi? Har bir oshpaz o'zini antiqa o'zi o'ylab topgan shaxsiy taom bo'ladi. Tanovul qilgan taomlar ham, lekin o'zingiz o'ylab topgansiz. Men o'zim o'ylab topgansiz. Yaxshi ham bilibmiz. Aha. Endi o'sha oshpazlar, masalan, san'atkorlar bir qaysidir qo'shig'i bir vizitka bo'ladi-da, o'ziga xos bir nima deydi? Chaqiruvchi, tashrif qog'ozi bo'ladi-da. Sizda ham menimcha shunaqangi taomlar bo'lgan, to'g'rimi? Albatta. Qaysilarni sanab o'ta olasiz, masalan? Mana shu taomni tayyorlab bergin deb turib, yana qayta-qayta so'raydi-yu. Menda misol ko'p bo'ladi, albatta osh. Osh, chunki o'zbeklar ko'p osh qiladi va o'zbekchiligimizda ham insonlar ko'p tanovul qilganligi sababli ham ko'pincha shuni iltimos qilishadi. Aha. Yaxshi. Abdulaziz, uyda ham taom tayyorlaysizmi? Albatta. Uylanganmiz? Yo'q, hali. Ya, necha yoshsiz? 21. Ha, ya, bor ekan, sal bor ekan. Yoshlar, lekin shuncha qo'rqib. 25 dan o'tmasan aytib qo'y. 25 gacha uylading. Xo'p, nasib etsa bo'lajak rafiqangiz ham taomlarni yaxshi tayyorlash kerak, to'g'rimi endi? Faqat siz tayyorlamaysiz uyda? Albatta. Xo'p. Men ko'cha ishlari bilan bo'lgan paytimda ham uyda har doim ayol kishi xizmat qiladi, o'shaning uchun albatta pazanda bo'lish kerak. Endi mana bo'ydoq olgansiz-da, endi o'zicha men bo'ydoq paytimda o'zimcha rejalarim bo'lganda, ayolim o'qimishli bo'lsa deganman. Taomlarni yaxshi tayyorlasa deganman, farzand tarbiyasini yaxshi shug'ullansa deganman. Endi xudoga shukr niyatlarimga yetdim. Sizda qanaqa? Menda bu vaziyat ozgina boshqacharoq. Masalan, men ko'pincha nima desam bo'ladi? O'qish bilan bo'lgan paytimda uydagilar taom tayyorlaydi, o'shaning uchun men salgina kamroq vaqt ajrataman bunga. Yo, mana ayolingiz masalan o'qimishli bo'lishini yoki qanaqadir kasb egasi bo'lishini xohlaysizmi? Masalan, menda o'qituvchi bo'lsa deganman. To'g'risini aytaman, o'qituvchi ayol. Menda ko'proq meditsinadan, ya'ni doktorlikdan xabari bo'lsa, mana bu ham to'g'ri. Juda ham yaxshi. Bu ham to'g'ri, oilaga bitta shifokor kerak. Kerak, har bitta oilaga shifokor kerak. Va oshpaz bor ekan, yetadi. Bor ekan. Oshni aytib turgan edi, xitoyalar. Oshpaz bor ekan-ku, demoqchi edim. Ha, to'g'ri. Oilada yetadi lekin. Xo'p, Abdulaziz, umuman olganda siz bilan mazmunli, chiroyli suhbat bo'ldi. Sal hayajonlanyapsiz, hayajonlamang. Nasib etsa ko'rsatuvlarimizga ko'p-ko'p taklif etamiz. Yangidan yangi retseptlar bilan kelib, tomoshabinlarni xursand qilasiz. To'g'rimi? Xudo xolisa. Xo'p, onajoningiz ko'rayotgandir, oila ko'rayotgandir, yaqinlar ko'rayotgandir, ularga salom yo'llab, to'g'ridagi kameraga kun tilaklari tomoshabinlar.
Avvalambor o'zimizni Guliston shahriga alangali salom aytaman. Birinchi o'rinda o'sha ota-onam ko'rsatuvga kelishdan oldin ham duo qildilar. Ularga ham alangali salom aytaman. Men ko'rib turgan barcha O'zbekiston xalqiga rahmat shunchalik qo'llab-quvvatlaganliklari uchun. Shu. Yaxshi. Asli Sirdaryoliksiz, to'g'rimi? Hozir poytaxtda ijodingiz, ishingiz davom etyapti. Shunaqa barakalla. Salomat bo'ling, ota-onangizga baxtingizga sog'-salomat. Hali onajon haqidagi qo'shiqlarni eshitib, bugun konsert tomosha qilganda ko'rsatuvimiz tomosha qilgan onajoningiz nazarimda. Oydin Hayot Live ko'rsatuvini oshxonasi hamisha sizdek mutaxassislarga, ayniqsa yosh iste'dod egalariga kutamiz. Keyin ko'rsatuvlarga keling. Albatta debyut bu taom tayyorlasangiz, bilingki, Oydin Hayot Live ko'rsatuvida buni ko'rsatmasam bo'lmaydi degan fikrda albatta tashrif buyurishingiz mumkin yana. Yana yangi retseptlar bilan taomlar bilan sizni kutib qolamiz, ablas. Salomat bo'ling. Ishingizga rivoj. Salomat bo'ling. Xo'p, Dilnoza, birgalikda xayrlashamiz. Menimcha yomon o'tmadi bugungi kunimiz. Juda ham zo'r ko'rsatuv bo'ldi. Oxinjon, shaxsan men uchun ham juda ham bir hayajonli, foydali, kerakli tavsiyalarga boy bo'ldi. O'ylaymanki, mana shu tavsiyalarni hayotingizda siz ham qo'llaysiz va keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolaman. Azizlar, mana soatimiz 10 ga yaqinlashib kelyapti. Efirni tugatishimiz kerak. Bugun dushanba, haftaning boshi. Biz hamma-hammaga mana shu hafta kunimiz maroqli, yaxshi insonlar bilan, yaxshi ishlar bilan, savobli bir o'ziga xos yumushlar bilan o'tishni biz chin ko'ngildan xohlab qolamiz. Bizni tomosha qilib, hayot tarzingizda nimadir o'zgarsa, sog'lom bo'lsangiz, sog'lom turmush tarziga amal qilsangiz, biz maqsadimizga yetgan bo'lamiz. O'zingizni, oilangizni asrang, doim sog'-salomat bo'ling. Eng muhimi, a'lo kayfiyatda yuring. Oydin Hayot Live dasturini tomosha qilishda davom eting. O'zbekiston telekanalidan uzoqlashmang. Hayotingiz oydin bo'lsin, omon bo'ling, azizlar.